Zimiston torining 25-mart xabarida Xitoyning ichki o'lkalaridan Sharqi Turkistonga kelgan bir qancha o'quvchilarning bildirishicha, Xitoy hukumatı g'arbga ixtisosli kishilarni kirgizish planini bahona qilib, yaqinqi yillarda ichki o'lkalardagi universitet bitirgan o'quvchilarni turkumlab, Sharqi Turkistonning har qaysi shahar, nohiya, yezi qishloqlarga qabul qilib, 3 yillik to'xtam bilan yo'tkigan. Agar o'ttirliqda to'xtamni bekor qilsa, 5000 yuan xalq puli jermani qo'ydiganligi ma'lum bo'lgan. Levi ismli bir o'qituvchining bildirishicha, Xitoy kommunistlari qattiq belgilama to'xtatib, barliq yasli, boshlang'ich, o'rta maktablar cho'qim kollektiv muntazam holda o'qishi, o'quvchilarning shaxsiy o'z oldiga hukumatning o'rinlashtirgan darslardan boshqa hech qanday o'qitishning cheklanganligi, maktab o'rinlarining dam elishi, ta'til kunlarining ma'ni qilinganligi, ko'pincha o'quvchilarning ota-onasi tutib ketilganligi sababli uyga qaytolmaydiganligini aytgan. Maktablarda Uyg'ur o'qituvchilari cho'qim davlatlik Xitoy tili saviya imtihonidan layoqatli bo'lganlar, o'qituvchilik salohiyati bo'lganligi, butun darslik Xitoycha o'tilganligi, o'quvchilar Uyg'urcha so'zlashsa yoki so'ralgan savollarga Uyg'urcha javob bersa, mas'ul o'qituvchilarning maoshi tutilganligi, Uyg'ur bolalarining o'z ona tilida so'zlashib cho'ng bo'lganlikdan so'zlangan Xitoycha darslarni bilmayotganligi, 100 nomerlik imtihonlarda bir qanchasining 50 nomerga aran erishadiganligi, ko'p sondagi o'quvchilarning faqat nomer ololmaydiganligi, yo xanzuchini yaxshi bilmaydiganligi, yo Uyg'urchani to'liq bilmaydiganligini, ig'ir besimga uchrash sababidan psixikasi o'zgarib ketganligini, o'qishda bakmi qiynalib, maktabdan chekinish xiyolida ekanligini so'zlab, o'zlarining bu Uyg'ur bolalarining kelgusi istiqboldan andish qilganligini bildirgan. Shundaqla ichki o'lkalardan kelgan dastlabda yig'ilish markazlaridagi Uyg'ur bolalarni ko'rganida nihoyat ko'ngli yerim bo'lganligini aytgan. Uyg'ur bolalarining kiyimlari ko'nrab yetilib ketgan, birisining yengi yo'q, birisining pushqig'i yo'q, oyoqlari chulchul, bosh ko'zlari kirlishib, chiroyini aniq bilolmagidek holatga kelganligi, maktabning bilim oladigan ta'lim-tarbiya o'rni emas, balki bir turmaga o'xshaydiganligini, kim bo'lishdan qat'iy nazar xato so'zlab qolsa, ideyasida masala deb qo'lga ilindiganligi, hozirgi maktablarning o'qitish prinsipi bo'lsa, Xinjiangda siyosiy vaziyatni birinchi o'ringa qo'yib, asosliqi o'quvchilarning davlatga bo'lgan tonishi, pozitsiyasi, butunlay o'z millat madaniyat qarashini o'zgartirish ekanligi, shuning bilan nurg'un ichki o'lkalardan kelgan o'quvchilar yuqori besim, qattiq siyosatlarga bardosh beramay, yuqori maoshdan voz kechib, kelgan yurtlarga qaytganligini ma'lum qilgan. Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan 31 mart mahalliy saylamdan keyin Aya Sofiyani qaytadan burunqi holatiga qaytardiganligini aytdi. Turkiya Ovozi radiosi xabar. Erdoğan İstanbul'da o'tkazilgan büyük tarabbuzilliklar uchrashida so'z qilib, 15 martda Yangi Zelandiyadagi ikki jamiyatda terrorlik hujumida 51 odamni qatl qilgan terrorchining atalmish xitobnomasiga ishorat qilgan holda, bu ya hargiz Konstantinopol bo'lmaydi, bu yerning ismi Istanbul, buni mushundoq bilib qilinglar va mushundoq bu mangadi dedi. Shundaqla saylamdan keyin Aya Sofiyani qaytadan burunqi holatiga qaytardiganligi, Aya Sofiyani mo'zi bo'lishdan qoldirib, cami ismiga layık holatga keltirdiganligini bildirdi. Ayasofya'yı tekrar aslına rücu ettiririz. Geçenlerde bir televizyonda bana sordular. Dediler ki Ayasofya ile ilgili olarak Ayasofya'ya hala ücretli olarak mı girilecek? Ben de kendilerine dedim ki hayır, Ayasofya'ya girişi ücretsiz hale getirebiliriz. Ve sadece ücretsiz hale getirmek değil, seçimlerden sonra Ayasofya'yı tekrar aslına rücu ettiririz. Yaqinqi 2 haftadan buyon Rossiyaning 10 shahrida Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Bayqal ko'lini Xitoyga setib etish bilan ayblab, Xitoyning Bayqal ko'li yoqasida botilkalik suv zavodi qurish planiga, shundaqla mazkur qurilishning Bayqal ko'li muhitini buzish ehtimolligiga qarata norozilik namoyishi o'tkazgan.
Rossiya hukumatı Xitoyning mazkur qurilishini ko'zdan kechiradiganligi va belgilangan muhit bexatarlik o'lchamlariga amal qilmaganligini tekshiradiganligi haqida ifoda bildirgan bo'lsa-mu, aholilar noroziligini namoyish o'tkazishdan boshqa yana ommaviy imzo to'plash va qurilishni to'xtatish haqida sudga arzi sunish shaklida ifodagan. Namoyish Erktovskiy qatorliq Bayqal ko'liga qo'shni shaharlardan Moskvaga qadar 10 necha shaharda o'tkazilgan. Namoyishchilar sepiga siyosatchilar, san'atchilar mu ishtirok qilgan. Xitoy raisi Xi Jinping 4 kunlik ziyorat uchun 21 mart kechda Italiyaga yetib kelgan bo'lib, o 22 mart Italiya prezidenti Sergio Mattarella bilan iqtisodiy hamkorlik to'g'risida suhbat o'tkazgan. Matbuotlardagi bayonotlarga asoslanganda Xitoy raisi Xi Jinpingning bu qatimqi Italiya ziyoratining maqsadi bir balvoq bir yo'l strategik qurilishida Italiya bilan hamkorlik o'rnatishdan iborat ekan. Hozirga qadar Yevropa ittifoqiga a'zo 28 davlat ichida Polsha va Gretsiya bu qurilishga imzo qo'ygan bo'lib, boshqa davlatlar Xitoyning bu strategik planiga shubha bilan qarab kelgan hamda bu qurilish Yevropa ittifoqining zo'r iqtisodiy krizisga boshlashi mumkin degan gumonlarni saqlab qolgan. Xitoy raisi Xi Jinping bu qatim Italiya bilan hamkorlik o'rnatib, bir balvoq bir yo'l planini qabul qilmayotgan G7 yana taraqqiy qilgan 7 davlatning ishigini ochmoqchi bo'lgan. Ammo uning Italiyadagi ziyorati Uyg'urlar, Tibetlar va yerlik kishilik huquq tashkilotlarining qarshiligi duch kelgan. Germaniyaning Myunxen shahridan bir bo'lik Uyg'urlar Rumga yetib kelib, u yerdagi Tibetlar va yerlik xalqlar bilan birga Xi Jinpingga qarshi namoyish o'tkazgan.